Assalomu alaykum, juma muborak. Men 4 yoshga kirgan o'g'ilcham haliyam bola tilida gapiradi. Logoped hech qanday muammo yo'qligini aytdi, lekin men tezroq ravon gapirishini xohlayman. Bolamdagi bu sog'lomsizlik men bilan bog'liqmi? U bola tilida gapirishni qayerdan o'rgandi? Ya'ni qayerdan o'rgandi bola tilida gapirishni? Unga kimdir o'rgatdi-ku, yoki siz, yoki turmush o'rtog'ingiz, yoki aka-opalari kimdir unga o'rgatdi-ku. Tushunyapsizmi? Ya'ni o'zimiz o'rgatamiz-da, keyin o'zimiz endi nima qilamiz deb aytamiz. O'rgatmasa bilmasdi-ku, to'g'rimi, bola tilini? Shuning uchun azizlar, bolalarga yoshligidan xuddi katta odamlardek gaplashish kerak bolalar bilan. Katta odamlardek gaplashsangiz, ular bola tilidan tezroq chiqishadi. Ya'ni ular bola tilida bo'lishmaydi. Ular kichkinaligidan o'sha ravon to'liq gapirishni o'rganishadi. Agar kichkinaligida bu hali kichkina deb un bilan bola tilida munosabatda bo'lsangiz, keyin bu narsa ko'pga cho'ziladi. Shuning uchun haliyam bolangiz bilan xuddi katta odamlardek gaplashishga harakat qiling. Shunda asta-sekin u ham katta odamlardek gaplashishni boshlaydi.